o'rik gullaganda derazamning oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib gulladi. Gulni ko'rib ishqparast qalbim ming aytilgan darddan kuyladi. Seni qo'msab oqshom chog'ida kirib keldim shu tanish uyga. Biz bir chog'lar yashagan uyda tunab qoldim xayollar birga. Buncha issiq, buncha hamshinam, yoshlik kechgan torgina shu joy. Bunda yashar ajib onlardan, ishqla o'tgan tunlardan chiroy. Har burchagi elitar xushim, naqadarlik oshno, yaqin, xuddi tunda kamolga yetgan qo'shig'ingda chaqnagan chaqin. Bar hayot, muhabbat kabi hamma yerda ko'rinar izing, parrandalar nag'ma kuyida jaranglaydi tovushing. So'zing meni o'rab oldi hayajon, yana ortdi sevgining kuchi, sharq qizarib chiqmoqda quyosh, oltinlandi terakning uchi. Sen kuylagan o'rik shu kecha burkandi oq, oppoq chechakka. Men qadrdon xotiram bilan jo'nab ketdim uyimga yakka. Ayriliq qismatda bor ekan netay. Lekin sen birlan men, meni yor desang, ne uchun olamdan yo'q bo'lib ketay? Meni o'z yoningda doim bor desang, hayolimni etmush mangu charog'on, sening qalbingdagi oydin xayollar, bevafo dunyoda yashaydi inson, borligi tufayli sendek ayollar. Shoiram, sen bo'yiz hayotda qoldim. Jonim kiprigingda tutdi-yu makon, ko'zingda ko'zlarim, qalbingda qalbim, vujudingda o'zim bo'ldim namoyon. Sen shunday yayraki, olam yayrasin. Agar mening ruhim bo'lsin desang shod, baland uch, olis uch, sheri samoda, men uchun ham yasha, kuyla shoiram. O'zing aytganingdek yorug' olamda sen hayot ekansan. Hayotman men ham.